Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, bu budana ishqibozchilari. Bugun 30 noyabr 25-yil. Mana budana qiziqib, nima yeydi, nima qo'yadi degan insonlar uchun ozroqgina o'zimni bilganimni namoyish qilaman. Mana bu yangog'imiz, 5-6 ta yangog'. Mana bu 3 ta tuxum. Uy tuxumi bo'lsa обязательно, bu простой tuxumdan. Mana bu kolbasa, sosiska. Kolbasani o'rniga sosiska qo'shsa ham bo'ladi. Bu shivit, bu sousi. Mana shuni hammasini aralashtirib beriladi. Shu budanamiz ana shundoq qilib sayraydi keyin. Mana qishni kuniga kechagi kunduz qaytdim demaydi. Hammaga rahmat.